Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla. Shu bugungi videomda sotiladigan bitta shvedda zo'ri sigara bor, keyin ikkita bo'g'ozi bor. Olib paroda, shved paroda sigir bo'g'ozlarimiz bor, shularni ahnovosini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar, video olsa like bosib obuna bo'lib, qo'ng'iroqshan boshlab so'raymiz. Bugun hafta kuniga shanba, sanamiz 1 iyul 2023-chi yil. Manzilimiz Andijon viloyati Sharxon tumani. Ko'rib turgan nomlaringni oxirida zakat o'tiladi. Qani o'zan boshladik. Hormayazbek. Yaşın siz başladık şiveti zor ekanlar ekan jana bari. Şivet bolasını bolasını zoridan axtarib turganlar ko'rib turibsizlar. To'g'risi. Novos. Necha kunlik bo'ldi bolasi? Bugun 45 kun 50 kun atrofida. 50 kunda turadi. Bolasi 50 kun, lekin to'g'risi bozordagi salkam 5 oylik, 4 oylik bo'zaydan veslari ham, bo'ylari ham qolishmasa kerak. Gapni ochig'i oyoq qo'li baquvvatligini ko'rsalar, bo'g'ilib qoldi, tortmadi. Hamma yo'g'i joyida, kuchligidan o'tayam. O'zi ham toza ekan jana. Bolasi nechinchi bolasi? Bu 3-chi bola. 3-chisi. Enasi kurak 8-ta. Ko'rsatib qo'yamizmi ichlarini? Ana baylagan aniq ko'rsatib qo'yamiz. Bo'ylari 1.45 atrofida chiqib qilsa kerak. 1.40 dan oshiroq. 45 kunlik bolasi, 3-chi bolasi kuragi 8 kurak. Sutichi buni. Tayda yurib 10 ta so'raymiz. Xo'sh, bolasi to'yib, ha, xohlasa. To'g'ri bayladi. Bolasi ham lekin to'g'risi anchimcha sutga to'ymasa kerak, gapni ochig'i. 10 litr sut bolasini oshgani deyilyapti. To'llasidan bir xil tayda yuribdi. Bolasi bu endi qo'yib olib yuribdi. Bu to'llasidan bir xilda chiqadi. Bir xilda chiqadi. Yeb ichishi, yuvoshligi, sog'lomligida ayb yo'q. Ayb yo'q, hamma yo'q. Apparatda ham, qo'lda ham. Qo'lda sog'layapti. Qo'lda sog'layapti. Apparatda ham sog'laveradi. Yurishtirishni ko'rib olamizmi yaxshilab? Ha, tortingda ozgina pulmi. Yurishtirishini ko'rib turibsizlar mana bolasiga intilyapti jonavar. Yurishtirishida ham ko'rinishdan usoni yo'q, shaqa yo'q. Shu germanskiyda bu. Germanskiy shvedlardan. Haydi, torting, torting, torting. Pulini necha pul puli? Arzon qilib ayting. Pulini 28 deyapti. Kami bor? Ozgina. Dastavkalarichi? Dastavkalarni qilib beramiz. Kelishganlarmi bor pulni ichidan? Yaqin atrofga bo'lsa bes qiladi, uzoqroqqa kelishadi. Yaqin atrofga qilib beraveradi. 26 million desa bo'ladimi? O'z yaxshi aytdi, ikmasan. 27 deylik. Kamini kelishib olaylik. 27 million deyaveradi. Kamini kelishib olaylik. Yemet yer. Kamini kelishiladi. Dastavkalar shu atroflarga yig'ib beraveradi, xolasa. Uzoqlarga kelishiladi. Bolasi zo'r, bolasi zo'ridan deganlar ko'p tursa endi men bilishimcha bundan boshqacha zo'r bo'lish qiyin bo'lsa kerak, o'ta ham baquvvat. To'g'risi men 1 yoshga do'r adashmasam, kamida 400 kilo bo'lsa kerak. Kamida bo'ladi, xolasa. O'z bozorda ham 450 kilo, 500 kilo bo'lib turganlarni ko'ryapsizlar. Shunaqa bo'lsa kerak sizlardan kichinaligi, lekin o'ta ham bo'lgan ekan bolasi. Kuchligidan deganlarga kuchligidan arzon qilib beriladi. 27 million 500 ming so'm dastavkalari yaqin atroflarga bor. O'zbekiston bo'ylab kelishiladi. O'zbekiston bo'yiga qayer borsa arziydi, xudo xolasa. Bemalol telefon qilib olasizlar. Mana yurishtirishni yaxshilab ko'rib qo'ysang, bolasi emgani uchun to'g'ri yurgizi ham kerak. Lekin yurishtirishida ko'rinish nuqsoni yo'q ekan. Telefon qilib olasizlar, arzon qilib beriladi. Agarda nagilarga qo'shib olaman desa, yana ham arzon qilib beriladi. Kelishtirib beramiz. Xudo xolasa arzon qilib beriladi. Telefon qilib olasizlar. Kuchli mollar ekan. Janavar. Kuchligidan deganlarga bolasi o'ta ham. Ko'sta emasmi, uylarizga beshikka yetib borsa, mashalloh ko'r ekan bolasi. Bolasini ham yaxshilab ko'rsatib qo'ysak, bolasi o'zi pachka ekan. Bo'lsanchi jamol bunaqa beravermaydi gapni ochib. Mana endi bo'g'ozlarni boshladik. Bo'g'oz, shved parodi o'zimizni mesni shvedlardan. Bo'yi buniki ham hozirgidan kam emas, shakli baland ekan. 1.40 bilan 1.45 atrofida. Necha oylik bo'g'oz bu? 8 oyga to'lib o'tyapti. 8 oydan oshiq, xudo xolasa. To'ldi o'tyapti. 8 oyga to'ldi. Xudo xolasa 8 oydan oshiqroq, uzunligi bu ham yug'onlik, yug'on ekan jonavar. Nechinchi sinf tug'adi? 3-sinf. Kuragi 8-ta bunikimi? Kurangni ko'rsatib qo'yamiz hammasini oxirida. Oxirida hammasini ko'rsatib qo'yamiz. 3-sinf tug'adi. Yeb ichishi, yuvoshligi, sog'lomligida ayb yo'q, ha? Hamma yo'q. Hamma yo'q joyda. To'llasidan sut chiqadi, tekshirilgani. Tekshirilgan, to'llasidan sut chiqishlari, yurish turishi ham, ko'rinishi ham nuqson yo'q ekan, ko'rinishini ko'rib tursizlar. Molda ayb yo'q. Hamma yo'q joyda. Hamma yo'q joyda. Necha pul puli buni sizni? Buni puli bo'ladigani 16 ya'ni, ozgina. Ozgina ekan bu. 16 desa bo'lmaydimi? O'z yaxshi aytdim. Yaxshi aytdim. Katta molda ekan. 16 deylik, bo'p tushib qo'yaylik, ozgina 500 ming. 16 million, kamini kelishlarda. 16 million so'm kam bor. Dastakalar shu endi shu atroflar degan Andijon viloyati bo'lyapmi? Andijon. Andijon viloyati. Bo'xalar kelishamiz. Bo'xalar kelib, vodiy bo'ylab dastakasi ichida.
Ha, vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab dastlabkilari besplatning, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda dastlabkilari bor. 16 million so'm kami bor. Tutalarini ko'rsatib edi. Bu ham lekin katta mol, kattaligi bo'yini aytdik, yo'g'onligi ham yo'g'on. Endi sutni beradi bir, kamida bir 15 ta. 15 ta shunaqa turadi. Bersa kerak. Katta mol lekin to'g'risi. Bu ham zotga deganlarga, polvonadan deganlarga katta mol, yirik mol ekan. Jublab bo'yangani ham arzon qilib beradilar, telefon qila olasizlar. Yurish-turishida, ko'rinishida xolasi nuqson ko'rinmayapti. Kattaligi anchala katta. Yana bor. Mana endi oxirgi molimiz Olaparvoda qizil olalardan. Ular ham hardori ko'p, xolasi. Bu ham oyga kirgan bozlardimi? 15 kunda tug'adi. Xolasi 15 kunda tug'adi. Nechinchisini tug'adi? 2-kunda. 2-kunda. Kuray, 6 kuray. Bu ham hozirgilardan bo'yi balandroq ham shekilli, uzunligi ham uzunroq o'xshayapti, yapti ochig'i. Yani bu mesnimi, rastiski mi? Mesni, rastiski yaşasın. Çatışken bu tekrar ya. Yani köprü rastiski yeti ortaya yaptı. Körüp dursunlar bana ayak kolu uzunluğu yiyem, yukonluğu yiyem. Mağalı karabkeler yiyem bu arayken. Yaptı açığı. Doğalası ayı girgen bu gazlardan. 92 sene tuğadı. Bu yani bunaki 1.45'den 1.45'den aşağı kok şey yaptı bu. Doğrusu. Birincisi 18 süt vergen. Birinci bolası 18 litre süt vergen. Doğalası bu 2 sene tuğsa. Kamada bir 20 verip alara. Doğalısı. 20 tane atırağı da birer. 18 tane atırağı. 18 tane atırağı da birer. Çünkü birinci balası 18 tane birgen olsa. Doğalısı. Acı olmazsa bir 25 tane çıkar varsa. Yebiç yuvaşlığı sağlamlığı değil mi yok? Ama yok. Nusan yok ama oldu. Ayak kolu. Ayak kolu, yürüş duruşu. Balıvanlığını köprü duruşu. Balıvanlığını balıvan. Pulun hiç bu nesin derken? Oradan kalıp atayım mı ne? Bunu. Yakar o kolu. 20 milyon doğru değil. Kama bu. Kama bu. Bunu ham 19 desek bo'lar ham. Bo'laradi. Kamini kelishiladi. 19 million so'm kam bor. Dastlabkilari hammasi vodiy bo'ylab bor. Hammasida vodiy bo'ylab dastlabkilari bor. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan. Agar uchalasini olaman yoki ikkita shved olaman yoki ikkita ham olaman desa-chi? Uni ham kelishaveraman. O'zbekiston bo'ylab qilib beraveraman. Qilib beraveradi. Narxlar ichida. Ikkita o'g'inga. Ikkita olaman desalar, ko'rib turibsizlar, uchalasi ham yirik mollar ekan, gapni ochig'i. İşi katta mol ishqibozlariga cho'lasi ham ma'qul kelardi endi ko'rinishi, turishi yoqqan bo'lsa tanlayverasizlar. Mana u ham lekin kuchli mol ekan, menga ochig'i. Sifatlari ham zo'r ekan. Buni ham to'ralasidan sut chiqadi. Teshirilganda, teshirilgan to'ralasidan sut chiqishlari bir xillar xohlasa, tutalarini ham ko'rsatsizlar, yelinlari oqidan. Endi bu to'g'risi ko'rinishi hamma yo'rasizki tortayapti. Yana chatishgan deyilyapti, chatishgan deyilyapti. Lekin to'g'risi 100 talikka ham o'xshayapti, gapni ochig'i. Endi biz ham bir narsa deyalimiz. Sifatlariga gap yo'q. Telefon qila olasizlar, 19 million so'm kami bor. Vodiy bo'ylab aytilgan narxlar ichida dastlabkilari bilan qilib beriladi. O'zbekiston bo'ylab kelishiladi. Qiziqqanlarga telefon nomerini ayting. 93-lik. 445. 25. 44. 44. Mana menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Kamkosini telefon qilib so'rayapsizlar. Shved parodi olaman deganlarga, bolalari zo'ridan xarid deganlarga videoni podlisa qo'ysalar, rossiyskiy parodani qizilo'qidan kelib qolgan ekan, ularda ham to'g'risi qizilo'qi ham rossiyskiyni kamroq hisoblanadi, olaradan oq qoradan ko'ra. Shularqalardan olaman deganlarga nomerlarni aytib qo'ysalaring ham yordam bo'ladi, xolos. Endi bolasiga gap yo'q. Like bosib qo'ysalaring, xolosa. Ko'rsatib qo'ysak, esdan chiqmaman. Kuragi 6 kurak. 6 ekan, ha. Yonidagi buzatishlar ekan. 6 ekan. 6 kuray bu. Rastiskiyini şimdi gösterdik. Kurayı 6 kuray bana. Rol edin ayıla göstermez. Şivet parodan hem şimdi gösterirsek. Bunun kurayı 8 de. Hoptu. 8 kuray bu oldu. Görün bir şekilde. Bana da şivet parodan hem gösterpeyemiz. 6 deyik. Bana. Bunu gel 8'in çıkı iç kayıp yendi. Bana görün bir şekilde. Bana çilerden gösterip koyduk. Nari adamın bitti boğazımız var. Bunu hem göstermez. Doğrusu. Çoğalı boğazıyken bu. Mana bu tomondagi anaqa ko'rsatib boshlaydi ikkita bo'g'oz. Bu hozirgi rastiskiy sherigi. Sherigi. Bu endi kunlik qolgan ekan yaqinda tug'adi. 10 kunda tug'adi, 15 kunda tug'adigan. Bo'ylari bir xilichi kaltiroq unga qaraganda rangi ham buniki ko'proq sementarga tortib jan. Bu nechinchisini tug'adi? 3-sini tug'adi. Kurak 8 ta. Kuragi 8 kurak 3-sini tug'adi. Buni tekshirilgan deydilar apparatni. Egzaylaga. Apparatni tekshirgan ekan, agarda adashmagan bo'lsa apparat egzaychi debdi. Endi apparatda endi apparatda endi aytib qo'yilyapti. Qiziq bo'lish uchunmi? Aniq aniq bo'lish uchun xolos tekshirganini. Yebichi yuvoshligi, salomligi deb yo'q. Ana yo'q.
همه یک جای ده بایی بلند دن یورتوس لقانه دیگه دو خلاصه اگه دپره ددش مگیم باسه ایگزه چه دو خلاصه ایگزه چه دیگیم اچون سن توال ایک کتا ماندنم ده یپ دوزه بلگیم ایک کتا ماندن ده یپ ده توره لسنم چکه ده بونسه نه چکه ده تشرب گرولگیم چکه ده پولنه چپه بونسه نه ایگزه چه نه 16 کم بار 15 میلیون دسی بولم الان یه من راستش کی بنا؟ 15 میلیون دیو ریلی بود تو جبلا بالا من دیگه اینگی. دیگه. 15 هم دیلی؟ 15 هم. جبلا بالا من دیگه اینگی هم دانه اینگی هم. اگر ده جبلا بالا من دیسی نیم ارزان که بیرلا ده؟ حالا گی راستش کی نیوز اصلا شیره گی کن شو بیت جادن چکن این فیلم دام میدام می چکن اینگی دو خلاصه بونو سن اپارات ایشه گینده که شنو که زور اپارات هم کل توسل منه حتی اوکی ایگز اچیدی که گیچه اچیدی که گیچه اچیدی که گیچه اچیدی که گیچه اچیدی شو تمالاری هست. اونو هم اینه الله بلد بلکه یک زیاده بولشه هم میکنه. تشتر دل مگن. کل یورول گن حال است نارگی شون چون کنو یکی شنبت و آلنگ گن. اش خوی گن یکی لردن سوره. تلفون قرار است لی. کن لری هم برخلا دو حال است. ویا گنه اون جیل نزاره ویا باش لی. دیمه اونو قزاقش یورول گن اگن ده خلصا پیورول گن اگن دلی دلی اینترسی دیل لرده. اینده نبات بود معلوم است بو اینده رنگی شیفت رنگی ده شو چرالقه دن خرستان شیفتی که تارتا دیون میستی باشه گره بو؟ مسنی بویلر بونی که برو 35 تا راه چکاده بونی که نهی جیچه بند راه بون نیچن نیچن سن تو کار؟ چون سکرایی سکسته سکرایی سکس سکرایی چون سن تو کاده کن آیا چی بونه یه چه حالی؟ ویام شو 8 زانه ات کن 8 زانه ات کن یواش لگیه یه بیچه سالام لگی دایی بیوگه همه یکو جایده بونیم کرد دستی تو آشی اخشه صفت لره جایده تو خلاصه آیا کرد پاییم باز لردن بونی سن پولا نیش بود کم بار از گینه کم باره اون 3.5 میلیون سم کم بار از گینه تاتون یورو یورشترشی ده کنونش نقصان کورنمایه اپ لیکن پولن بونی هم بونی که هم دسی بولم خب اون 3 میلیون دسی بولور ده اون 3 میلیون دیلی بود 500 میلیون بسن چیلی بولور ده یش یه چاشلی اپ جنبه اون 3 میلیون سم کم بار بونوسیگه نش بلایت دل 15 یارم دیلم 15 یارم گه کیشلده ارزان قول بلده این حاضر گیلر گیه بلده این بیت دادم والا تلفون قول رسلو داخل است وش اگر ده همه اصنه علامان دسلن یا که اکتای یا که اشتای خلاب که پر آغلامان دسلن یعنی هم ارزان قول بلده تلفون قول رسلو اکتا رسیس که پر آدادن آده اشتای گه شویت بولی اپده اشتای شویت بولی اپده شویت لر یه اونا باش در چیستن چپ اپده بالاسه بار شویت سیگرمز خویلگن اکن اون رو خویلگن دیلده باش در چیستن چپ اپده شما آزاد ات کولی هست. او اروکا کولی هنگا؟ اشیا تو اروکا کولی. دخالت است قاش پاییم بوده. یچ باشلی بوده کنده. یه لب بالا برده کنده. اون سامان. اشیا. قاش کنی یوشه هست. اشیا تیر مزه کولی هنیه هم دخالت سانک. قاش پاییم بوده. و دخالت اویم زور. تلفن کلور اصلا من این آرزان کلود کلش تره بیله هستی بیش کسی دی بله. ز کلده قوت لطرگن لگه چونگ لگه تگه رحمت بولم. سلام دوبله نمی تگه.